Bugün 11:44 domdan boshladik. 07-01 oy 2022 yil. Zarafshon shahar, Navoiy viloyatidamiz. Navoiy viloyati Zarafshon shahar. Mana bu uzoqqa ketib qolgan yurtdoshlarimiz uchun bir ozgina kichkina 2022 yil uchun obzor qilamiz. Mana qurilishlar ketmoqda. Yangi qurilishlar. Yaqinroq bo'lsa, Gold Market'ga yaqinroq bo'ladi. Hozirmiz. Albatta hammasini qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Mana yangi qurilishlar bo'lgan Gold Mart. Mana yonboshlarni ko'rsang, domlar qurilayotganlari. Xo'p, Gold Mart'ga ham albatta kirib o'tamiz. Mana bu yangi qurilgan domlar. Bu taraf zaltinga markalari. O'zgarishlar juda ham katta bo'lgan 2022 yil. Endi qish faslida yuribmiz hozir. Havo juda ham salqin desa ham bo'ladi. Albatta mana ko'ringlar, tomosha qilinglar. Juda ham bir chiroyli bo'lgan shahar. Bu esa 12-chi mikron. Albatta biladiganlar bo'lsa 12:40. Kimdaki mana shu videoni ko'rgandan keyin har bir o'zini yashagan rayonida hozir boshqa yurtda bo'lsa kommentariya qoldiringlar, biz video qilib obzor qilishga harakat qilamiz o'sha joylarni. Baribir sog'ingan yurtdoshlarimiz juda ham ko'p. Xo'p. Mana biz Gold Market yoniga yaqinlashdik. Mana Gold Market o'zi. Bu taraf Zaltinga dachalarimiz. Ana Gold Market, yangi targ'ibot center, 2 qavatli. 1-chi etajda produktov magazin, katta magazin, gipermarket. 2-chi tarafi, 2-chi qavati esa hali remont tugamagan, hali ochilsa ko'ramiz. Yonbosh tarafi BTV texnika kreditga beriladi. Har xil nimalarni, kompaniyalarni, nimalar texnikalari bor. Ko'rib turganingizdek, tepada yozuvlari bor. Samsung, Meizu, LG, Emir texnikalariniki. Mana bu tarafimiz. Adashmasak, Zarafshon City bo'lishi kerak. Yangi qurilayotgan domlardan. Buni yaqindan ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Juda ham chiroyli qurilgan. 2022 yil. Kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa uzr so'raymiz, chunki havo sovuq. Telefon qimirlab ko'zni og'ritadigan bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Mana bir oldindan ham domlarni ko'rsatib o'tamiz. Qurilishlar davom etyapti. Xo'p, biz esa davom etamiz. Xo'p, mana Gold Market tashrif buyurdik. Mana juda ham bir chiroyli shinam qurilgan oilaviy market, barakali market deb aytishdi. Shuning uchun bir tashrif buyurib video olishga qaror qildik. Xullas, hamma joyini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Mana buni ichi juda ham katta va qulay. Judayam chiroyli, judayam mana uzoqda yashayotgan yurtdoshlarimiz ko'rib havaslari ketadi ami. O'zimizda
Narx navolarni ham ko'ramiz. Juda ham qimmat ham emas, arzon ham emas. Chiroyli narx qo'yilgan hamma mahsulotga. Xullas mana hammalarga ozgina talqinda ko'rsatib berishga harakat qildik. Gold mark. Narxlar bilan xudo xohlasa yana bir keyingi videolarimizda ko'rishib chiqamiz. Hammamiz birgalikda albatta hozircha bir kichkinagina ko'rmaganlar uchun ko'rsatib o'tishga harakat qildik. Hozir aytaymi kafe. Kafe. Xo'p, Gold Mart'ni ham ko'rsatib berishga harakat qildik mana. Keyin qaramni qilsam bo'ladi. Juda ham chiroyli. Yana davom etamiz. Obzorimizni bizni kuzatishda davom eting. Biz Gold Mart'dan videoni obzor qilishga mana hozir yangi qurilgan X-Line degan Murskoy brand magazin yangi ochilibdi mana. Bunga lekin hozircha kira olmaymiz chunki hozir faqat shaharni o'zini obzor qilib o'tamiz. Biz El Makon kredit muddatli to'lov texnika tomon yo'l oldik. Bu yer Polchides oldida yangi qurilgan 11-12-12 domni orqasi. Mana bu taraf Polchides. Albatta Polchidesga ham kirib o'tamiz. 7-8 bu taraflar. Xo'sh, bu yer Polchides. Bu yerda 7-8-inchi dom, 7-inchi mikroyon. Juda ham chiroyli bo'lib ketgan shaharimiz. Hozir esa El Makonga kirib obzor qilishga harakat qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Xullas, El Makonga kirmadik, sababi tovar juda ham kam ekan. Xudo xohlasa yana bir haftalarda olib qolamiz. Hozir esa Pole tomonga keldik. Mana o'zgarishlar ham juda katta bo'lgan. Hozir esa shunchaki Pole tomon sayr qilamiz. Agar videoda noma'qul gaplar yoki qanaqadir so'zlarni eshitib qolsak abdi buyurmaysiz, chunki xalq orasiga hozir jonli efirda yuramiz. Mana bu narsani zarafshonliklar, birinchi kelgan zarafshonliklar juda ham yaxshi ko'rib, yaxshi eslab, bir ko'rishda eslashsa kerak. Bu juda ham lider narsa zarafshon uchun. Sayl goh desa ham bo'ladi, chunki hamma dam olish kunlari yoki yoz kunlarida, mana hamma dam olish kunlarida mana shu yerda hamma yig'iladi. Xo'p, biz sayrni davom etmoqdamiz. Hozir esa kimlar uchun tanish bo'lgan do'stlaringiz, aka-ukalaringiz ko'rinib qolishi ham mumkin. Xo'p, biz davom etamiz. Mana kimda kim ko'rgan joylari bo'lsa albatta kommentariya qoldiramiz ko'rmaganlar uchun. Bu juda ham qiziqarli. Thank you.
Xullas, bu 11-chi mikron. Biz esa davom etamiz. Çıraklı joylar. Bu beş statif kıyın ekan. Beş statif. Şunları. Beş statif kıyın ekan deyim o. Xullas qayerdadir bor, qayerdadir sotuvchi yo'q. Albatta, sog'inch dardi juda ham yomon sog'inganlar uchun kichkinagina bir video tayyorladik. Karavan tomon yo'l olishga qaror qildik. Mana bu yer esa hammaga tanish bo'lchi des. Xo'p, bu yerni ham boshqa kun obzor qilamiz albatta. Mana bo'lchi des karavan oldilari. Xo'p, menimcha yetarlicha obzor bo'ldi deb o'ylayman. Mana bo'lsa. Yo'q. Bu 627-chi dom atrofidamiz. Xo'p, 26. Polchidis oldida joylashgan uylar. Mana juda ham chiroyli bo'lgan. Bu yerda esa siz bilgan, siz tanigan joylar. Xo'p. 6:29 tomonga yetib kelibmiz. Xo'p, hamma bilgan, hamma tanigan, hamma sevgan 629-chi domdagi uzun yo'lakcha deymiz menga. Mana bu, mana poliya tarafdan kelishdi. Bu yerda uyingohlar qurilgan yosh bolalar uchun. Sal tezroq o'tkazib ketishga harakat qilamiz, chunki videomiz juda ham uzun bo'lib ketyapti. Bu yerda mana chiroyli manzilgohlar. Hop, videomiz juda ham qirqilib olinyapti, sababi tanishlarimiz chiqib qolyapti yo'limizdan. Xo'p. Mahalla albatta. Keyingi videolarda sog' bo'ling. Keyingi videolarda albatta
ko'rinib ko'rinib videoga tushishga harakat qilamiz. Ayda kommentariy like bilan bo'lsin. Da. Chunki hozircha ko'rinmay turib video qilgan bizga ma'qulroq bo'ldi, chunki sababi juda ham ko'p. Mana yoshlik mahallasi 6-bukriyondagi bizning yo'lagimiz hali tugagani yo'q. Ha, albatta. 4-maktab. 1-maktab Zarafshonda qurilmaganmi? Ha? 1-maktab bo'lmaganmi Zarafshonda? Lekin Xo'p, 4-maktab. Hammaga tanish, hamma menimcha 50-60% rus, qozoq millati, o'zbek millatlari ham menimcha o'qigan bo'lsa kerak. Hozir ko'plar Rossiya, Qozog'istonga ketib, ko'chib ketganlar. Mana 4-maktab ko'rsatib o'tamiz. O'zgarish deyarli bo'lmagan bu maktabda. Lekin maktabda o'qiganlar uchun bu videoni ko'rishganlardan keyin albatta qanaqadir bir o'tmish yoshlik esga tushishi aniq. Biz esa davom etamiz, yo'lagimiz hali tugagani yo'q. Xo'p, biz davom etamiz. Mana bu yerda ham mana 6-mikron tarafda. Xo'p, market, mini marketlar qurilgan. Hozir sizlar uchun favoralar saylgohini ko'rsatib o'tamiz. Hozirda juda ham o'zgarishlar katta bo'lgan u yerda. Mana 4-maktabning orqasi. Xo'p, biz maktab oldidagi, ya'ni maktab orqasidagi stadionga keldik. Bu yerni ko'rganlar hozir juda ham hayron bo'ladi, sababi chim deyiladimi? Chim yo'q edi bu yerda oldin. Futbol o'ynagan yurtdoshlarimiz ko'plari biladi. Xo'p, mana. Yoshlarimiz juda ham ko'p. Xo'p, biz saylgoh tomon, favoralar saylgoh tomon yetib keldik. Mana bu yerda общежитие. Bu yerda mana prof kollej joylashgan. Xo'p, saylgoh tomon saylgoh tomonga qarab yuramiz. Albatta. Juda ham chiroyli qurilgan. Parkdan o'tgandan keyin Da, parkning yo'lakdan o'tganimizdan so'ng davolanish markazi deymiz endi o'zbekcha qilib aytganda. Mana saylgoh juda ham bir chiroyli. Ozoda, hamma joy toza mana. Odamlar bilan gavjum desak ham bo'ladi. Endi odamlar sal kamroq hozir. Hamma o'zining ishi bilan ovora. Xo'p, mana parkimizga ham yetib keldik. Albatta keyingi videolarimizga bir professional yo'nalishda deyolmaymiz. Endi bir boshqacharoq chiroyli qilib olib berishga harakat qilamiz keyingi videolarimiz. Sal salqinligi uchun, qishligi uchun odamlar sal kamroq. Bu yerda esa banitsa davolanish markazi joylashgan.
Bir yana bir ko'rib o'tamiz. Biz ise devam etmemiz. Mana Zarafshon Grand Hotel dam olish markazi deymiz Zarafshon uchun. Ya'ni chetdan kelgan odamlarimiz juda ham shinam qurilgan ichlari. Ichini ham obzor qilib o'tamiz boshqa video obzorlarimizda albatta. Bu yerda mana ko'rinishlari 3-chi mikroyon davolanish markazi. Albatta parkdan chiqib, hozir yana videolarimiz davom etamiz. Prof College. Biz esa yurishni davom etdik. Hozir esa yana ozgina pauza qilib, chiroyli yangi qurilgan joylarni ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Mana bu joydan uzoqroqdan mana juda ham chiroyli ko'rin ekan mana. Bir abzor qilib o'taylik sherni ham. Biz esa Billur to'yxonasi tomon yo'l oldik. Mana orqa tarafda Toshkent lavash markazi ochilgan ekan. Bu albatta to'yxonadan keyin ochilish marosimi bo'lib o'tgan. Hozir biz shu tomon yo'l olamiz. Xo'p, Billur to'yxonasi tomon yetib keldik. Mana bu qayerda joylashganligini ham aytib o'tamiz albatta. Mana Prof College'ning yo'ldan o'tishda to'g'risida mana to'yxona joylashgan Billur. To'yxona albatta juda ham bir shinam, juda ham chiroyli, juda ham ko'rkam desa arziydigan gap to'g'risi chiroyli ham ko'rinishlari. Nechta o'rin mavjud? 800 ga yaqin. 800 ga yaqin. Hozirda bu yopiq albatta qishki kunlari kamroq ishlaydi. To'y marosimi kam bo'lgani uchun albatta. Endi aybga buyurmaysiz chunki bu park hozir remont ishlari olib borilyapti. Noldan boshlab remont qilishni boshladi mana. 2022 yilda mana boshlangan ish tartiblari. Mana parkni bilsangizda kerak, mana stadionni oldida joylashgan. Mana qurilish ishlari boshlanyapti. Juda ham chiroyli, mana hamma narsa yangi, hamma narsa sifatli narsalar qo'yilib boshlangan. Old taraf albatta magazin, ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana bu yerda mana sayyohchilar o'tirish bu odamlarni aylanib kelishgan odamlar uchun bir o'tirib dam oladigan joylar mana. Buyurlarni men qo'yib berganman. Kim? Magazin. Mana bir chiroyli qanaqadir mana bu narsa yo'qdi-da, lekin mana oldi konsertni menimcha konsert uchun mo'ljallangan sahna bor oldi tarafi. Mana sizlarga batafsil ko'rsatib beryapmiz. Hammaga bir chiroyli bo'lsin. Hamma tanishib o'tsin. Albatta bu parkimiz ishga tushgandan keyin ham ko'rsatib o'tamiz albatta. Mana shu konsertni zalini deymizmi? Oldini bir ko'rsatib o'taylik mana o'rindiqlar. Qanaqadir bir tadbir bo'lsa ham bir konsert o'tkazishni iloji bor ekan mana. Mana hali qurilish davom etyapti, lekin juda ham chiroyli. Juda ham chiroyli. Mana bu yerda ish jarayoni ketyapti mana. Bu kirish tomon bo'ladi, kiradigan joy, parkning kirish tomoni.
Mana hamma narsa boshqatdan yangilanib, hamma narsa o'zgartirilyapti. Bu yerda samolyot hamma biladi, mana fontan ham ish faoliyati tugagan. Ozgina videosini ko'rsatib o'tamiz albatta. Xo'p, parkiga, parkiga deyman. Parkni ko'rkini ochadigan mana shu samolyot bo'lsa kerak. Mana haqiqiy samolyot albatta. Olib kelish qanaqa bo'lgan, nima bo'lgan, uni to'g'risi ma'lumot yo'q bizda. Mana parkni oldida hozir yangi bir magazinlar ochilib, tayyorgarlik ishlari boshlanganda. Xudo xohlasa, ish jarayonini ko'rsatib berdik. Endi park ishga tushgandan keyin albatta yana bir obzor qilib berishga harakat qilamiz. Hozir esa biz hokimiyat va 2022-yilda qo'yilgan archa va mega center Oltin Vodiy taraflarini ham ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Xo'p, biz Neptun tomonga yaqinlashib keldik. Mana bu yerda ham juda ham katta o'zgarish bo'lgan. Stadionning oldida joylashgan albatta o'sha Neptun. Birini ham bir ko'rsatib o'tamiz. Sportchilarimizning rasmlari qo'yilgan ekan. Endi to'g'risi Zarafshonligimi bular? O'zbekiston chempionlari ekan. Mana juda ham chiroyli qurilgan. Xo'p, bu yerda mana oldingi tennis markazi hozir futbol uchun mo'ljallangan bir kichkinagina stadioncha bo'lgan. Mana bu yer ham juda chiroyli mana. Men sportni sevaman. Xullas, kechqurun obzor qilamiz, bu juda ham chiroyli joyga aylanadi 1-2 soatlardan so'ng. Xo'p, biz esa hozir hokimiyat tomon yo'l olamiz. Qani ketdik. Biz hokimiyat taraf yo'l oldik. Mana hozir hammaga ko'rsatib o'tamiz yangi qurilgan joylar. Xo'p, mana bu yerda ham qanaqadir qurilish bo'lyapti. Hozir biz Shukrona kafe tomon yetib keldik. Hozir bu yerda albatta qish kunlari ko'chada o'tirish to'g'ri ham kelmaydi. Ichkarida joylashgan. Mana ko'ryapsizlar, hamma narsa bir chiroyli. Avval bir biz oldin bistro edi bu yer. Hozir Shukrona kafesi bo'libdi. Mana remontlari hammasi juda ham bir chiroyli qilib hammasi mana taxlangan. Ko'rib o'tinglar. Shukrona kechki payt ham albatta ko'rsatib o'tamiz. Juda ham go'zal ko'rinishda bo'ladi kechki payt. Hokimiyatga yetib keldik. Eng chiroyli Zarafshonning sentrida joylashgan hokimiyat va mana bu chiroyli domlar. Xo'p, mana hokimiyat tomon qarab yo'l oldik. Bu esa kombinat NGMK. Mana juda ham chiroyli Fransuzki domlar mana chiroyli qurilgan. Archa tomon yo'l olamiz. Markaziy kon boshqarmasi. Xo'p, archa tomon yo'l olamiz. Xo'p, biz esa archani oldiga yetib keldik. Mana hokimiyatning oldida joylashgan 2022-yil. Mana hokimiyat
siz tanigansiz, sevgansiz, sog'inib yurgan joylar. Biz esa birgalikda archani oldiga boramiz. Hozir havo iliq holatda, shuning uchun hamma archa tomon yaqinlashib kelishi boshladi. Albatta bu kechqurundan bir chiroyli archaga aylanadi. Mana bu yerda o'zgarishlar bo'lgan. Har kuni kechqurun bayram. Xo'p, archa tomon keldik. Albatta oldingi archani ko'rganlar va hozirgi archani mana shu turishini ko'rmay qolib boshqa davlatga ketib qolganlar uchun juda ham qiziqarli video bo'ladi, xudo xohlasa. Mana archa juda ham katta, juda ham chiroyli va odamlarni o'ziga tortadigan archa bo'lgan, to'g'risi. Zarafshon uchun juda ham bu chiroyli archa. Mana atrof muhit. Hamma sayr bilan ovora. Bir ko'rsatib ham o'tamiz mana. Archani ko'rgan bo'lsak, endi biz yo'limizni davom etgan holda Mega Center tomon yo'l olamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Xo'p, biz esa Mega Center tomon yo'l olib keldik. Bu yerda o'zgarishlardan biri bu Mega Centerni qurilgani va Mega Centerni ko'rmay qolganlar uchun olyapmiz. Va yana bir yangilik Media Park. Maishiy texnika xizmati kredit media parkning filiali endi Zarafshonda. Mana juda ham chiroyli joyli. Telefondan tortib notebook, hamma maishiy texnikalar bor. Endi hamma joyda bayram. Bayram shukuhi deymizmi, nima deymiz? Hali Zarafshonni tark etgani yo'q, hamma bayram bilan ovora. Bugun 7-chi sananing 7-chi kuni bo'lsa ham Media Park. Hozir Media Parkni bir ko'rib chiqib, albatta obzor qilishga harakat qilamiz. Yo, bunday. Xo'p, biz esa Media Parkdan chiqdik. Albatta, hozir bizni obzorimiz to'g'risi faqat shaharni olish edi, lekin biz har bitta joyga kirib chiqishga qaror qildik, sababi har bitta endi keyingi videolarimizga har bitta kirgan joyimizni obzor qilamiz. Chunki shaharga yurmaymiz bu safar. Albatta kimga qiziq bo'lsa, kim qayerda yashagan bo'lsa oldin chiroyli mashina ekan. Mana gribok o'zgarish bo'lmagan hali ham. Biz esa Oltin Vodiy tarafdan o'tamiz. Mana bu yerda hozir qanaqadir bayram bo'lishi kutilmoqda. Bu esa park.
Xo'p, mana oltin vodiy oldida chiroyli bezatib qo'yilgan archa. Biz esa hozir Kamalak Akfa bog'iga oldidan o'tyapmiz. Bir oltin vodiy. Va biz Targovit Center tomon yo'l olamiz. Parkni ham ko'rsatib o'tamiz. Hozir qish mavsumida hech qayer ishlamaydi. Kamalak Akfa bog'i. Kamalak Akfa bog'i parki. Xudo xohlasa yozga ham chiroyli bir ko'rsatib o'tamiz. Hozir mana Mega Center tomon yo'l olamiz. Bizni ko'rishda davom eting. Targo Center'ga keldik. O'zgina ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda deyarli o'zgarish bo'lmagan. Odamlar uchun sayilgoh. Xo'p, menimcha ish vaqti ham tugagan bo'lsa kerak. Albatta, Targo Center'ga kirishimiz kerak edi plan bo'yicha, lekin hozir ozgina vaqtimiz salgina belgilanganligi uchun boshqa ishlarimiz bor edi, lekin mana deyarli o'zgarish bo'lmagan Targo Center'da. Xo'p, mana Targo Center'ni orqa qismiga yetib keldik. Mana bu yerda ham hech qanaqa o'zgarish deyarli bo'lmagan. Bu yerda, xo'p, O'zbegim to'yxonasi oldinda mavjud. Xo'p, bu yerda esa kiyim-kechak magazinlari. Xo'p, ko'p o'zgarishlar deyarli bo'lmagan. Biz esa siz bilan xayrlashib qolamiz keyingi videolarimizgacha albatta, va kechqurungi Zarafshonni kechqurundagi holatini ham bir ko'rsatib o'tamiz. Chunki to'g'risini aytadigan bo'lsak, asfishena yorug'lik kamroq edi. Hozir Zarafshon shunaqa bir chiroyli go'zal joy bo'lganki, kechqurun ham bemalol sayr qilib yurishni iloji bor. Albatta, bexatar, zararsiz. Mana o'zgarish deyarli yo'q. Bizni kuzatishda davom eting. Siz bilan Ozgina TV jamoasi edi. Va keyingi videolarimizgacha ko'rishguncha xayr deb qolamiz. O'zingizni ehtiyot qiling.